Toshkentlikmisiz, aka? Voy aka, Toshkentni kindudanman u. Sheri rashkini keltiraman deb qo'ylarga qarash nechi pul tushunyapsiz, aka? Hidi kelyapti mejikka. Ha? Ha? Ada, man bugun uyga borolmayman. Родной imni topib oldim, jalla. Yemi? Kiymasang ham menga giyalak etsang tashlab qo'y. Qayerdaliging bilib o'tirayman sani. Hamsoya, tayyor bo'lib to'xtang, bitta joyga raketa uchirish kerak. Tushundingizmi? E aka, adam вообще mani maziga qo'yib, tushunyapsizmi, jalla? O'tga borsam, bo'tga borsam, mana bunaqa qilsam gapirib tashlayveradilar. Bitta hamsoyamiz ham bor bizani. Uyga kelaveradi постоянно, tushunyapsizmi? Sanmi mani o'g'lim buzib yurgan? Yo'q, e, o'zi keldi oldimga, tanimaymanmi, o'g'lingiz? Mehmonmisan? Ha, mehmonman. Yur qani uya, gap bu. San arqamdan yur, tushundingmi? Zokir, ke bacham, ke, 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 asal bacham, ke, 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 ke. Uy, san. Ey, hamsoya, uni urmang, mehmon u, mehmon. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qani kiring, qandaymi? Endi jiyan, mana sen normalni bachaga o'xshayapsan. Soching o'sgan emas, usti boshing normalni. Nimaga bizni bacha bunaqa? Mejik o'zi yaxshi joy. Ну, tashqarida tik bolalar bordi, o'shani tarbiya olib qo'ygan bolangiz. Ana hamsa, ana mejik dedi. Mana sani gapirishing normalda, jiyan. Nimaga mani bacham bunaqa gapiradi? Gapir, gapir bitta. Nimani gapirtiryapsizlar, jalla? Ana, ko'rdingmi? Ko'rdingmi? Toshkentda hech kim adasiga unaqa gapirmaydi, aka. Bu endi qanaqadir videolarni ko'rib, qabristonskiylardan tarbiya oldi-da. Ana hamsa, ana qabristonskilarga qo'shilar o'g'ling. O'g'lingiz suyagini abdini, go'shtini abdini qilaman. Beraki. Mana qara jiyan, sana mana unaqa beqiliq raqslardan qilib bilasanmi, o'ynay bilasanmi? Aka, erkak kishini o'ynagani o'lgani, men o'ynamayman. Молодец. Endi bizni bachaga qara, bunga qara. Tavba qildim. Jilli bu, jilli. Ruxsat bering. Bitta uring o'g'lingizni, iltimos. Maylimi? Nima deysiz, hamsoya? To'g'risi hamsa, o'zim yomon urasim kelyapti. Mayli, mehmon hurmati bor. Sosin bitta. Давай. Yaxshi. Ichiga uring, ichiga.